Assalomu alaykum kanalim muxlislari, kanalimga xush kelibsizlar. Xudo xohlasa muborak Ramazon oyi ham yaqinlashib qoldi. Bugun maslaga Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ro'za oylarida iftorlik vaqtiga arpa unidan tayyorlanadigan talbina bo'tqasini tanavvul qilganlar. Shu haqida ma'lumot bermoqchiman hamda tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Arpa payg'ambarimiz xonadonlarida tanavvul qilingan asosiy taom hisoblangan. Aynan talbina bo'tqasi haqida payg'ambarimiz: siz yuzingizni suv bilan yuvganingizda toza bo'lganidek, ichaklaringiz ham talbina bo'tqasini tanavvul qilganingizda tozalanadi deganlar. Darhaqiqat iftor bu kechki tanavvul. Kechki tanavvul organizm tomonidan yengil hazm qilinishi kerak. Shu sababli otaxon va onaxonlarimizga, buvijon va buvijonlarimizga talbina bo'tqasini iftorlik paytiga tayyorlab berishingizni tavsiya etaman. Talbina bo'tqasi ham mazali, ham yengil hazm bo'ladigan taom. Talbina bo'tqasini tayyorlash uchun bizaga arpa uni kerak bo'ladi. Mana ekranda ko'rib turibsizlar. Rus tilida aytganda perlovaya krupa, perlovkadan tayyorlanadi. Ya'ni un perlovkadan tayyorlanadi, perlovka yanchib olinadi. Men tayyorini ishlataman. 3 osh qoshiqda idishga solib olamiz. Men tayyorlab ko'rsatayotgan masalliqlar me'yori 3-4 kishi uchun yetarli. Yarim choy qoshiqda tuz solamiz. Bizaga aralashtirish uchun venchik kerak bo'ladi. Ya'ni ko'pirtirish moslamasi. 1 stakan suv qo'shamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Stakan me'yori 250 ml. Qumo bo'lib qolmasin deb yaxshilab aralashtirish kerak. Bu bo'tqa juda ham nozik bo'tqa. Shuning uchun juda ham ehtiyot bo'lib, e'tibor berib bajaramiz. Elakcha yordamida tayyorlab olgan masalliqni qozonchaga o'tkazib olamiz. Ya'ni arpa uni suvda ham yig'ilib dumola bo'lib qoladi. Shuni bartaraf etish uchun yaxshilab aralashtirib turamiz. 2 stakan sut solamiz. Boya ham etib o'tdim. Stakan me'yori 250 ml. Yaxshilab aralashtirib olib, gazga, olovga olib boramiz va o'rta olovda pishirishni boshlaymiz. Pishirish davomida aralashtirishni to'xtatmaymiz. Sababi tagiga quyqalar yig'ilib qolmasligi kerak. Mana qoshiq yordamida ham tekshirib ko'ramiz va aralashtirishni davom ettiramiz. Shu tarzda qaynab chiqquncha aralashtirib turamiz. Hamda qoshiq yordamida tagini tekshirib kovlab turamiz. Ko'rsatib o'tilganlarni hammasini to'g'ri bajarsangiz, bo'tqa tez tayyor bo'ladi. Mana hozir bilqillab qaynab qolay dedi. Qaynab chiqqandan so'ng 1 minutcha qaynatib turamiz, past olovda albatta. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, talbina bo'tqasi tayyor bo'ldi. Juda ham nafis hamda mayin. Mana endi kosaga suzib, dasturxonga tortish mumkin. Siz ushbu talbina bo'tqasini tayyorlab ko'ring, sizga juda yoqib qoladi. Keyin boshqa bo'tqalarni tayyorlashga hojat qolmaydi. O'zingizlar ko'rdinglar, yengil tayyorlanadi va ortiqcha narsalar solinmaydi. Talbina bo'tqasini xurmo hamda asal bilan dasturxonga tortiladi. Xurmoni olib bo'laklarga bo'lib olaman. Talbinani ustidan 1 choy qoshiqda asal quyaman. 1 kosa talbina bo'tqasiga 1 choy qoshiq asal bemalol yetarli. Hamda
Tayyorlab olgan xurmo bo'laklari bilan bezatib chiqaman. Ko'rinishi ham chiroyli, mazasi ham judayam mayin, yoqimli. Buvijon va buvajonlarimizga judayam yoqadi. Mazza qilib, duo qilib ichib olishadi. Talbina haqida Oysha onamiz raziyallohu anhu rivoyatlarida shunday deganlar: Talbina yurak g'amini oladi va ruhiyatni poklaydi. Talbina Ramazon oyini salomatlik va pok ruhiyatda o'tkazishingizda yordam beradi degan umiddaman. Ramazon oyida chin ixlos ila ado etayotgan ibodatlaringizni Alloh dargohida qabul qilsin. Hurmatli kanalim muxlislari, sizlardan iltimos, ushbu videoni o'z yaqinlaringizga va birodarlaringizga ulashing. Sababi O'zbekistonda talbina bo'tqasi haqida hali keng ommaga ko'p ma'lumotlar yetib bormagan. Shuning uchun sizlardan iltimos qilib so'rab qolaman. Albatta, ushbu talbina bo'tqasi haqidagi ma'lumotlarni, tayyorlanish jarayonlarini, ya'ni ushbu videoni birodarlarga, yaqinlaringizga ulashishingizni so'rab qolaman. Menga talbina bo'tqasini arab musulmon do'stlarimiz tavsiya etishgan hamda ma'lumot berib menga tayyorlanish jarayonini o'rgatishgan. Mana bir necha yildirki o'z yaqinlarimga, tanish birodarlarimga talbina bo'tqasi haqida ma'lumot berib tayyorlab berib kelaman. Men bundan bir yil avval ham kanalimda talbina bo'tqasini tayyorlanish jarayoni bo'yicha video qo'yganman. Menga ko'p muxlislardan savol tushgan. Talbina bo'tqasi tayyorlash uchun arpa unini qayerdan olish mumkin? Men eshitdim, ya'ni menga shunday xabar keldi, O'zbekistonda katta oziq-ovqat do'konlarida Rossiya mahsuloti, ya'ni arpa uni mavjud ekan. Mabodo topa olmasangiz, shu o'zimiz bilgan pirlovkani yanchib un holatiga keltirib, talbinani tayyorlashingiz mumkin. Albatta tayyorlab o'z yaqinlaringizga ulashing. Talbina mazali, yengil hazm bo'ladigan, foydali taom hisoblanadi. Asosiysi, payg'ambarimiz ushbu taomni tanavvul qilganlar. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.